Pokiza mashinaning hamma pulisi 20 necha ming ko'y. Mashinaning ustig'on va motorda bir tal losi bo'shagan yerni topa olsanglar, kelib olib kelsanglar bo'pti. Motor va ustig'onda losi bo'shamagan mashinani 20 necha ming ko'y. Ko'p qana mesela birlikda motorning qanchalik yangiligini ko'rsanglar bo'pti, tuqqanlar ko'rdinglarmi? Mashina mana o't ag'liq ekan. Butun zavodchining yaqin keling bolam yerga. Zavodchining aytgan tuqqanlar zavod. Gap tugidi, mashinani shu xonganni yaratmayotgan do'stlig'i uchun yutgan mashina, ammo lekin pulisi ma ichi mana zuntung mashina ma u. Mana ko'ranglar mana. Ichida o'ltirsanlarmi bir huzur, hamda ishak pulga mashina olib, yilliqiga 25 ming 30 mingdan ziyon tortib yugucha mingga yo'lning tayini yo'q. Ay, bir kunda 20-30 kilometr, 50 kilometr mangmayotgan, ammo lekin ishak pulga mashina olib, yiliga 30 ming ziyon tortayotgan do'stlarimizga ajoyib tutgan mashina. Aynı ajoyib tutgan mashina. Mashinaniki mana yingshanglardan tortib markalik yingshang bo'lgan, haqiqatan gavchi bo'lgan mashina 20 necha ming ko'yga saltanat mashinachiligidan olib kelsanglar bo'pti. Mishagichi ko'rgan azizligi deyotgan gap, ko'pdan ko'p rahmat sizlarga. Mushunda qo'llab berganinglarga, bizni ko'pdan ko'p uzundan buyon qo'llab kelgan do'stlarniki ko'pdan ko'p sizlarga rahmat demakchi. Mashinamiz haqiqatan pokiza mashinalarni chiqib turyapmiz. Lekin qo'llash nihoyatda oz bo'lyapti tuqqanlar. Qo'llab qolinglar, yuraklaringni besib qolinglar. Mishaga nachanglar keldinglar, biz yurak bassak bo'lmaydi. Ha, tijoratchini qo'llamasanglar kimni qo'llashlar tuqqanlar? Tijorat yurishsa, ondan biz jamiyatning bunda iqtisod aylanishi yurishmabdi qolinglar. Qo'llab qolinglar. Bunda mashinaga ehtiyoji bor odamlar tepib olsin, bizga o'xshash sotayotgan sotishga ehtiyoji bor odamlar sotib olsin tuqqanlar. Bulamda amasa mana Zoe G'dan tortib bo'lgan o'rindiqlarni besib qo'ysin, tir uzrakka zudung zudung tangshirayotgan mana bunday mashina katta tuqqanim. Keyingi zopinda ko'rishinglar, qo'llagan barcha azizlarga ko'pdan ko'p rahmat sizlarga. Bo'ldi bolam.